Кент телеканалы да Сайор камера. Sayyor kamera Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanidan yo'llangan murojaatlar ortidan yo'lga chiqqan. Ilk murojaat tumanning Nurchilar mahallasidan kelib tushgan. 6-uyning 9-xonadonida istiqomat qiluvchi fuqaro Gulnora Ishonqulova oilaviy sharoiti og'irligi, 2 xonali uyda 7 nafar kishi istiqomat qilishini yozgan. Shuningdek, ko'p qavatli uyda mavjud kamchiliklar haqida bayon etgan. Birinchi navbatda murojaat egasi tilga olgan oilaviy muammo bilan tanishishga qaror qildik. Uy joy masalasida hokimiyatga anchadan beri yuguraman. Kim uchun uy joy? Qizlarim uchun. Qizlarim 2 xonali uyda 7 kishi yashaymiz. 7 kishiga joylarimiz juda ham yetarli emas. O'zim sog'lom mazasi yo'qligi uchun hozirgi kunda 2-guruh nogironiman. Bu hozirgi kunda borsa qizimga qo'l qo'yib pechat urib berishgan. Hali sizlarni ochirga qo'ymadik 2020-yillarda sizlarga uy joy anaqasi masalasi bo'yicha uy joy qilib beramiz deyishibdi. Lekin ularga hech qanday bir yordam ham bo'lmayapti. Borganimizda odamini ham topolmayapmiz. Shoira degani Zaydullami shu degan bolaga jo'natadi, unisi hozir Shahriyormidi shunga jo'natadi, ish qilib u yoqdan bu yoqqa yugurtirishyapti. Lekin bizga aytganda mana qo'l qo'yib berdik falon kunlar mana shu anan bo'lsa birinchi ochiqda sizga uy joy qilib beramiz degandi. Hali sizgacha qilib bergani yo'q. Gulnora opa bizga taqdim qilgan hujjatlarda yolg'iz ayol sifatida 2 nafar qizlariga ham uy joy ajratilishi ko'rsatilgan. Lekin bu masala noma'lum sabablarga ko'ra ortga surib kelinayotgan ekan. Kreditga men vazmoshdim yo'q dedim. Anu qarovsiz uylardan bor deyishgandi. Shulardan bo'lsa mayli bittasiga xatya qilib beringlar dedim. Biriga mayli qilib bering dedim. Bo'ldi, siz birinchi ochiq sizga bo'lib qolsa qilib beramiz. U joylardan nechtasini chiqdi ham deb topib olib bordim ham. Etdim ham shu falon joyda mana shu uy bor ekan, bo'sh falon chiqarar ekan. Hozirgi kunda ustilar turib yurib, keyin bittasi o'zining nomiga o'tkazibdi degan gaplar bo'ldi. Xonadonning ichki qismidagi ahvol ham anchayin ayanchli. Nogiron er-xotin va yosh bolali onalarning topgani yeyish, ichish va kiyim kechakdan ortmas ekan. Gulnora Ishonqulovaning gaplariga ko'ra, 2 qizi ham muqim ish joyiga ega emas. Shu uy joy qilib berishini, qizlarimni xatya bittasini uy joy bilan ta'minlashini so'rayman. Qiynalib ketaman, uyni vobshe hamma narsasi mana uy joy ko'chaman, bu joy ko'chaman, narsalari tudi-tudi bo'lib yotibdi hozir. Yo uy remont qila olmayman, yo bir joyga chiqa olmayman. Bola hozir mana bolasi hozirgi kunda kasal. Ishlamaydi. Qizim o'zi rondachasini tozalaydi, nimaga ishlamaydi, ishlash kerak. Menga qarab o'tirmaydi pensiyamga. Hammasi chasli. Oylikli ish yo'q. Endi mana dokumentini bugun oldi diplomini, endi turizm bo'ladi degan gaplar bor. Bo'lsagina unga ekologiyadan ish chiqishi mumkin. Mahalladan yordam pul olmaydi. Hech kim. Mana endi 3 oyga debdi, 3 oygacha. Hamma joyda 6 oygacha da yordam pullari ham mayli. Yordam pul olmaydi, pasobiya olyapti hozirgi kunda. Shu 420 mingmi, shunaqa olyapti. Pasobiya. 3 oyga beraman. Mana bu mashoy tugaydi o'zi. Xullas Gulnora Ishonqulova tilga olgan uy joy muammosi Bo'stonliq tumani hokimligi tomonidan o'rganib chiqilishiga va ijobiy yechim topishiga umid qilib qolamiz. Telekanalida Sayyor kamera. Ayni shu manzildan yo'llangan 2-chi murojaatda bolalar o'yingohi yo'qligi ta'kidlangan edi. Bir qarashdayoq ko'p qavatli uylar oralig'idagi hududda chala tashlab ketilgan qurilish ishlariga ko'zingiz tushadi. Hovlida bolalar o'ynashi uchun maydoncha tugul ko'kalamzorlashtirilgan maskanning o'zi yo'q. Hamma yoq chang tuproqqa belangan. Bizani iltimosimiz mana shu yerni buzib qo'ydi. Bizga bergan ruxsat bergandek naroqqa. Fundament qurgan joyiga, ham basseynga, basseynga bizga ruxsat bermadi. Nima degan? Bu yoqda mana uzaytirib o'rab oldi shuni. O'z boshimchalik qildimi? Dokumenti bormi? Bilmaymiz uni. Xullas. Shuni bizga iltimos qilyaptik. Basseynni qisa qilsin, qilmasa yopib tashlasin. Bolalarni ko'rsangiz mana bu hammasi changda yurishibdi. Nima qilishni bilmaymiz. Bir o'yingoh yo'q, bir nimani o'zi yo'q. Ko'rib turibsizlar o'zingizlar. Sharoitni o'zi yo'q bolalarga. Shuni iltimos qilmoqchi bizga. Agar iloji bo'lsa
yordam beringlar bizga ham. Tadbirkor bilan gaplashib ko'rdilaringizmi? Yo'q, o'zi ko'rinmayapti hozir. Tadbirkorni o'zi ko'rinmayapti ketdi. Mana shu yog'bayani qolib, shu ketgan buni hali ko'rinmayapti hozir. Aholining gapiga qaraganda, bu yer qandaydir tadbirkorga berilgan va u qurilish ishlarini boshlagan u nimadir sabablar bilan faoliyati to'xtab turgan ekan. 2018 yili avgustda bosh vazirimiz Abdulla Namalovich Aripov tashrif buyurib, qo'rg'onimizdagi ishlar bilan tanishib, mana hozirdagi chiroyli holat nima mikrorayonimizni chiroyli holatga kelishi o'zining hissalarini qo'shgan. Shular qatorida Vazirlar Mahkamasining qarori asosida Shaharsozlik kodeksini asoslari orasida demak ko'p qavatli uylarning atrofidagi standart holatda bolalar o'yingohi, sport maydonchalari bolalar uchun kir yoyish joylarini, avtomobil turargohlarini qurish haqida standart ko'rsatmalar berilgan edi. Avvalambor bizani misol uchun tadbirkorlarimizga ham rahmat. Bitta tadbirkorimiz sport kompleksi qurish haqida ruxsatnomasini olganlar, ish boshlaganlar. Qurayotgan sport kompleksi bizani bolalarimiz uchun, kattalarimiz uchun qurilayotgani. Ammo ikkita dom, mana 6-chi dom bilan 8-chi dom fuqarolarida ozgina norozilik bo'lib chiqildiki, bu sport kompleksidan tashqari bu yerda mana hozir ko'rishingiz mumkin o'rab qo'yilgan basseyn holati ko'rsatib o'tildi. Yopiq basseyn qurilishi bo'layotgan edi. Bizni fuqarolarimiz bir necha marotaba yozma ravishda yuqori tashkilotlarga yozma ravishda chiqishdi. Ya'ni bu basseynga qurilmasligi haqida. Mana hozir qo'shnimiz ham gapirib o'tdilar, mashinalarni qo'yadigan joy, bolalarni o'ynaydigan joylar yo'q. Agar imkoniyat darajasida bo'linsa, davlat tomonidan o'sha hozirgi ko'rsatilayotgan standart holatiga bo'lingan holatda bizani ham territoriyamizga shu narsalarni qurib berishda yordam berishsa. Qurilish bo'lmasinmi? Yo'q, yo'q, qurilish bo'lmasin emas. Mana masalan, sport kompleksi davlat territoriyasida quriladi. O'sha yigitimiz qandan ursin, qursinlar, boshqa qilsa, faqat bizani ikkita dom yopiq basseynga qarshi chiqishyapti. O'shaning uchun yozilgan narsalarimiz ham, betta ozgina ko'ngilsizliklar ham bo'ldi. Bir-biriga achchiq sanchiq gaplar ham bo'ldi. O'zi umrimiz qisqagina bo'lsa, shuning uchun maslahat bilan hammasini ish bajarib turgan holatda shu joylar keyin biz eshitdik, shu to'xtatilibdi deb. To'xtatilgan bo'lsa, shu men kavlangan joyga chiroylikgina qilib joyini yopib, mana shu bolalarimizga bo'ladigan o'yin kulgi, mana qariyalarimiz bor, o'shalarga nisbatan skameykalarimiz, o'sha standart asosida, mana 4-chi dom oldida bor, 1-chi dom oldida bor, mana bu yoq tomonda 15-ligi nima qildi. O'sha standart asosida bo'lingan narsa bizda ham bo'lsa, bolalar, mana bolalarimiz o'tirishini ko'rib turibsizlar. Qariyalarimiz mana, mana mashinalar kelgandan keyin hamma chang kirilishi, bolalarimiz ertangi kelajagi. Faqat basseyn da basseyn ertaga misol uchun hovuz qurilishi, yopiq hovuz qurilishi, biz tog' mintaqasida yashaymiz. Agar ahamiyat bersangiz, mana sal chekkaroq chiqib, domlarimiz xuddi zinapoyaga o'xshab tushilgan. Bu dom sal balaroq, pastroq, bu pastroq, narigi sundan ham pastroqroq. O'shalarni inobatga olinishini so'rab ana qilmayapti. 8-chi buni ham 6-chi uyni oralig'ida qilinayotgan adravitni kompleks binosi asosan uylarga yaqin bo'lganligi uchun yetti misol uchun anaqa aholi har xil xayolga borishyapti. Loyiha bo'yicha, normativ bo'yicha shu qilinishi kerak bo'lgan ishlar bajarilishi kerak edi. Lekin shu o'sha yerdagi xonadonlarning shu savollariga javob berish uchun shu yerdagi qilinayotgan loyiha dokumentlari, hujjatlari hammasini yana qayta ko'rib chiqishi kelishildi. Shu kunlarda bu qilinishi kerak bo'lgan azaravitni binoning asosiy loyiha hujjatlari tayyor, yaqinda ish boshlashga tayyor turishdi. Shu yerdagi qurilish ishlarini shu turgan aholi bilan tushuntirish ishlarini olib borib, shu yerdagi quruvchilar bilan birgalikda hal qilsa bo'lardi. Aholining e'tirozi qanchalik o'rinli? Bu yerda ish boshlagan tadbirkor ham bejizga mablag' sarflashni boshlamagan bo'lsa kerak. Axir unga ham tegishli idoralar tomonidan rozilik xati, qaror imzolangandir. Mana shu holatga ochiqlik kiritish niyatida tadbirkorga mikrofon tutdik. 20 yildan beri tadbirkorlik qilaman. Shu joylarni o'zim qurib, hammasini qilib, shuning hozir o'tgan yili bosh vazirimizni
protokolga asosan o'sha joylarda qayta qurish, zamonaviy usulda yangi kompleks qurish to'g'risida tadbir bo'lganda, shu joyi menga yangi zamonaviy sport majmui qurishga berilgan. Bu sport qaror asosida mana hamma qarorlari bor, hammasi. Endi u sport majmui nima uchun qurilyapti? Shu yerdagi bizda aholida joylarda katta joyda bitta sport majmui yo'q. Zamonaviy bu qolgan joyimiz hammasi hozirgi yoshlarimizni bekor yurmasin. Mana shu uzoq joylarda sportsiz qolib ketmasin degan maqsad qilinyapti. Chunki shu yerda agar ertaga yerdan o'zimizda respublikadan sportchilar kelsa, shu yerda shug'ullansa, o'sha yerga qo'shib o'sha bizning mahalliy yigitlar shug'ullansa, shu yerdan chempionlar chiqsa, bizga yaxshi-ku. Xalqimizga yaxshi, bizga yaxshi. Shunga o'sha maqsadda qilinyapti. O'sha qolgan o'sha aholi basseyn kerak emas deb aytgan joy ham basseynni umuman bir tomchi suvi ulug'i o'tmaydi. Chunki basseyn qilinmoqda, basseyn tagida podvali bo'ladi. Podvalning tagida filtralnisi bo'ladi, tozalash sanitariya xonasi bo'ladi. Hali ichida xonalar bor, proyektim samasi ko'rsatdim, hammasi bor. Shunda ulug'i umuman aloqasi yo'q. Keyin arxitektura o'sha hammasini kelib ko'rgan. O'sha arxitektura bilan hammasi kelishilgan, hammasi u o'sha gradatsiyali kitob bor, o'sha hammasidan o'tgan gradatsiyali kitob bor, o'sha kitobga asosan qilinmoqda hammasi. Normal yo'q, hamma normativ hisobga olib qo'yamiz. Shu birikta norozi bo'lgan aholiga ham aytdim, men ertaga bolalaringizni olib kirasizlar shu yerga, navralaringizni olib kirasizlar. Ular savol berishdi keyin. Abisan pul bilan kiradi. Yo'q, pul bilan kirmaysizlar. Masalan, pulni olmayman. Olib kirib bolalaringizni shu antiringlar, siz bolalaringiz sog'lom bo'lsa, o'sha yaxshi yuzlarga. Desam, xo'p deyishdi. Lekin baribir orada o'rtasida yozib anaqa qolib, shu norozilik qotdi endi. Bilmayman nimaga unaqa bilmadim, masalan. Tadbirkor bizga tegishli hujjatlarni, sport sog'lomlashtirish maskani va yopiq suv havzasi tasvirlangan loyiha taqdim etdi. Basseyn yonida sport zal bo'ladi. U yerda masalan kiyib bo'lingan 600 kvadrat joyi shug'ullanish, mashg'ulot zali bo'ladi. Uning yonida 250 kvadrat joyi trenajyor zal, hozirgi zamonaviy trenajyor zal shunaqa bo'ladi. Tepasi yotoqxona bo'ladi. O'rtasida oshxonasi bor, chetlarida yotoqxona bo'ladi, 40 kishilik yotoqxona bo'ladi. O'shanga mo'ljallangan bo'ldi. Shu qatorida o'sha yerda o'zimizning mahalliy aholini yigitlarni, qizlari kirib, ularni birga shug'ullanadi. Tekin shug'ullanadi, ha, chunki menga ularning puli kerak emas, chunki shug'ullansin-da, shu yerdan chempion bo'lib chiqsa, menga shu pulingiz. O'sha maqsadda qilinyapti. Bolalar maydonchasi yo'liga sababi hozir mana biz bu yerda shu fundamentdan tuqib bo'lgandan keyin bolalar maydonchasi joy qoldirganmiz. Shu yerda o'zingiz borib ko'rdinglar, turnika bilan o'rab qo'yganmiz. Shu yoq tomonda bolalar maydonchasi bo'ladi bu yoqda. Hammasi proyekti bor, hammasi qilingan. Loyihada hammasi ko'rsatilgan bitta. Shundan undan xavotir olmasin. Men hozir qurilishni boshlamay turgan sababim g'ishni yig'i bo'ldim. G'ishni men olib kelamiz, ustalarimiz keladi, ustalarimiz. Ustalar kelganda keyin men u yerda bu yil xudo xolosa ishga tushiraman deb va'da qilganman. Bu yil xudo xolosa ishga tushib beraman unda. Shu yil oxirigacha. Shu yil kuz oyida ishga tushib beraman deb va'da qilganman. Bizning e'tiborimizni tortgan va hayratlantirgan yana bir jihatga nazar solsak, yopiq suv havzasi qurilishiga qarshilik ko'rsatgan ba'zi fuqarolar bu ishga qarshi emasligini bildirib, tushuntirish xat ham yozishgan. Ammo buni nega aytishmaganiga tushuna olmadik. Xullas, tadbirkorning niyati xolis. U nafaqat o'z biznesini kengaytirishni, balki aholiga ham oz bo'lsa-da yordam qo'lini cho'zish niyatida. Telekanalida Sayyor kamera. Nurchilar mahallasidagi mavjud ko'p qavatli uylar o'tgan yili davlat mablag'lari hisobiga ta'mirlangan. Biroq aholi dilini xira qiladigan ba'zi chala ishlar ham bor. Suv o'tayotgan joyga tegidek, ko'ryapsizmi? Qishib mana endi qanani qo'yib qo'ygan. Hozir bitta savol bor sizga opajon, mana qarang. Keling, haqiqatga tik qaraylik. Qarang, ko'rsatyapsiz bizga yoki televideniyaga. Televideniya xodimlar borib qilmaydi-ku buni. Sizni odamlaringiz qilgan paytda nima dedi menga? Qotang qilganda tekis edi. Keyin yog'ingarchilik bo'ldi. Misol qor yog'di, muz bo'ldi, osildi, tayrildi. Hozir kim qiladi endi? Men qilib beramanmi yoki televideniya xodimi qiladim? Kim qiladi ayting? 13 shirkat bo'lsa, shirkatning o'zini mutaxassislari, o'zini xodimi bo'ladi. O'shalarga misol uchun ariza bilanmi yoki og'zaki murojaat bilan chiqsa, qilib bergan bo'ladi. Mana men aytasiz. Men mana shu hokimiyatingizga necha marta borganmisam, yo hokimiyat, yo sizni, yo boshqasini, bittasini topa olmaysiz o'tki borganda. Shirkat xususiy uy-joy mulkdorlar shirkati hisoblanadi. Nodavlat, notijorat. U hokimiyatga ham kerak bo'lsa, bo'ysunmaydi. Bittalar ham o'tirmaysizlar. Hozir telefon orqali siz topgan bo'lsiz. Kimmi? Siz xonangizni bo'lmaysizmi? Qatta. Vabshet ishlamaydi. Men uy-joy kommunal bo'lim boshlig'iman, shirkat umuman boshqa.
şirkette rozmat ekan. Kirmeymiz deyapti, hamma bo'ldi. O'shaning uchun siz misol uchun men za deb qo'ydirib yuradim. Siz mana misol uchun yoshingiz katta, boshqalar bilan gaplashib, qani shirkat qilaylik, har xil e'tirozlaringiz bo'lsa shirkatga yetamiz. Sizlar o'zingizlardan saylaysizlar rahbar. Qilib beramiz dedi. Menmi 4-chi dom, 12-chi dom. Mana misol uchun aholi bilan yig'ilish qilasizlar-da. Tekinda ketilgan. Mana misol uchun hozir ko'p qavatli uylarimiz oldida har xil nima deydi? Kamera, video kameralar yo'q. Toshkentlarda bor. Shaharlarda aholi bilan kelishib kelinglar. Mana uyimizni qildik, fasad, podest, temirchilik, tomlarimizni qildik. Mana misol uchun shuncha ta'mirlash ishlari qildik, bular saqlab qolishimiz kerak. Mana ko'p qavatli uy qurilib qancha mablag' ketadi? Juda katta. O'zingiz ayting. Shaharchamiz bo'yicha shirkatga qo'shilmaslikka qaror qilishib, hammaligi uy boshlarini nima boshchiligida xonadonlarga qo'l qo'ydirishib, shirkatga noroziligini bildirishdi. Bitta biza misol uchun bitta men yoki bitta qo'shnim, bitta boshqa 16 ta domimiz bo'lsa, 16 ta domimiz xat tayyorlashib, shirkatga qo'shilmaslik haqida mahallaga qo'l qo'yishib, xat berib qo'yishgan. Demak, domlarimiz remont qilingandan keyin o'zimizni o'zimiz boshqaramiz degan ma'noda. Faqatgina davlat tomonidan, demak, yordam beriladigani mana asfalt qilinishi, keyin ariqchalarimizni yo'qligi, u tarafdan endi menimcha mana endi hali turistik zonamiz qurilishi endi boshlandi, hammasi musulmonchilik asta-sekinchilik degandek, bu ham asta-sekin birdaniga mana bugun qurilish boshlandi, bugun mana buni ham bajarib beradi degan gap emas. Unga bizani yo'q. Yo'q, shirkat bizaga kerak edi. Taklif qilishdi deyishdi, lekin to'g'rimi? Hokimiyat shirkat bor. Shirkat kelishib taklif qilib anaqa qilishdi. U uylarni remont qilishidan oldin boshlanib, remont qilingandan keyin hammasi mana 100% domlarimiz juda chiroyli. To'g'ri, qattadir kamchiliklari bo'ldi. Endi kamchiliksiz bari bo'lmaydi, uni asta-sekin nima qilishiga. Avvalgiga nisbatan, to'g'rimi? Avvalgiga nisbatan mana chiroylimiz. Hammasi podvallar remont qilgan, yaqinda sanitariya kelishib dorilab berishdi. Nurchilar mahallasi hamjihat. Shu uylar 64-chi, 63-chi yillar qurilgan. Shu uylarni endi saqlab qolish, atroflarini tozalash, obodonlashtirish ishlari uchun albatta shu uylarni saqlab qolish uchun albatta shirkat xo'jaliklari kerak bo'ladi. Bundan tashqari shunga qaramasdan hozirgi kunda shirkat xo'jaligi yo'q bizda. Lekin shettagi aholi shunga qaramasdan turib ko'p mana shunaqa obodonlashtirishda hashar yo'li bilan tozalanib turibdi. Atrofga nazar solar ekanmiz, na aholi va na hokimiyat vakiliga yon bosishni bila olmadik. Budjet mablag'lari ajratilganda ham ishlar o'lda-jo'lda qilinganiga e'tibor qilsak, aholi tomon bo'lgingiz keladi. Biroq ko'p qavatli uylar atrofidagi axlat uyumlari obodonlashtirilmagan maskanlarga ko'zimiz tushganida xususiy uy-joy shirkati faoliyat yuritish kerak degan fikr to'g'riligiga ishonch hosil qildik. Aholi 1000 uy shoq bo'lgani bilan katta mablag' talab qiladigan, kimdir nazorat qilishi shart bo'lgan holatlarda natija ko'rinmay qolishi aniq. Birgina misol, biz Nurchilar mahallasida tasvirga olib borish ishlarini 2 soatga yaqin davom ettirdik. Shu vaqt davomida ikkala ko'p qavatli uyning atrofida son-sanoqsiz daydi itlarni ko'rdik. Aralar aka, nima kamchiliklar bor? Shu kamchilik shu domlarning orasida mana obodonchilik deydi, obodonchilik butun it bosib ketgan. Kechasiga bolalar yura olmaydi. Bir 20 ta 30 ta it bor. Yo pasporti bor, yo boshqasi bor buni. Hech aholi emas, u olib kelyapti-da tashlab ketishyapti. Dashni Dachni dedi, dacha boshlangandan keyin dacha olib kelib tashlab ketadi. Tegishli tashkilotlar bo'lsa, yig'ishtirib ketsin, pasporti borini tashasin-da, pasporti yo'qini olib ketsin. Shirkat faoliyat yuritishi aholining murojaat qilib boradigan manzili bo'lgani yaxshi. Faqat aholi o'zi ishonadigan yetakchisini tanlab saylov o'tkazishi kerak. O'zingiz ko'rib turganingizdek, bu Nurchilar mahallasida 16 ta ko'p qavatli uy mavjud va undan tashqari yangi 3 ta ko'p qavatli uylar qurilmoqda. Hali tugatilmadi, qurilish ishlari ketyapti. O'tgan yili yurtboshimiz tomonidan 6 milliard ko'p qavatli uylar uchun ajratildi tumanimizga. Shundan 34 ta ko'p qavatli uyni mukammal ta'mirladik. Bunga kiradi tom qismini profnasil qoplamasi bilan qopladik. Fasad qismi temir eshiklar o'rnatildi. Yer to'lalarda quvurlar almashtirildi, sovuq suv, kanalizatsiya quvurlari,
kirish yo'laklari ta'mirlandi. Mana ko'rib turganingizdek, zamonaviy uy raqamlari ham o'rnatildi. Ba'zi uylarda ko'rdik, chala, tarnovlar yo'q. Ba'zi bir uylarda tarnov yo'q ekan, lekin uni ko'rib, tez muddatda qo'ydiramiz. Undan tashqari, bu Nurchilar mahallamizda Sarbon Xo'jakent xususiy uy-joy mulkdorlik shirkatlari mavjud. Shirkati o'tgan yili, undan oldingi yillar ikkita ko'p qavatli uyga kredit mablag'lari evaziga uyini tom qismi va qolgan ishlari qilindi. Bu uylar hali shirkatimizga to'lov to'lamayapti, majburiy badal to'lovlari. Ular bilan yig'ilishlar o'tkazganmiz, tushuntirishlar olib borganmiz, lekin baribir majburiy badal to'lov to'lashdan bosh tortishyapti. Lekin buni majburiy badal to'lov to'lansa, bu ko'rib turganingizdek ta'mirlash ishlari kelajakda saqlab qolish maqsadida bo'lardi. Maqsadga muvofiq edi. Chunki ko'ngildagidek saqlanmayapti mahalla. Aholi ko'ngildagidek saqlay olmaydi. Sababi ko'p qavatli uy bo'lgandan keyin o'zingizga ma'lum, kimdir kelib ko'chib keladi, kimdir ko'chib ketadi. Bitta odam mudom ko'p yashay olmaydi. Bosh bo'lish kerak. Undan tashqari mana yerto'lalarni har yili dezinfeksiya qilgan bo'lardi, har xil hasharotlarga qarshi va tozalash ishlari hali shirkat qiladigan ishi juda ko'p qilaman desa, tungi yoritish chiroqlari o'rnatish kerak. Ichki yo'llari, yo'l uy oldi, kirish yo'laklari oldi yo'laklarni ta'mirlash kerak. Uyni atmosfera degan joyi bor, betonni tagida, u beton ular qilish kerak. Aynan shirkatga birlashish xohlamayotgan aholiga iltimos qilardimki, shirkat bo'lgani yaxshi, sababi bu shirkat ko'p qavatli uyni texnik holatini saqlab qolish maqsadida tuzilgan tashkilot hisoblanadi. Nodavlat, notijorat o'zlarini ichidan rahbar saylab va shu ko'p qavatli uylar ta'mirlashlarini olib borgan bo'lardi. Bundan keyingi Nurchilar mahallasidagi mavjud muammolar hokimlik, mahalla hamkorligida va albatta aholi bilan kelishilgan holda ijobiy yechim topishi mumkin. Buning uchun ikki tomonlama qadam tashlanishi va to'g'ri kelishuvni amalga oshirish muhim sanaladi. Telekanalida Sayyor kamera. Bo'stonliq tumanining Iskandar mahallasi ham kattagina hududni tashkil etadi. Mahallaning Naqshbandiy ko'chasi 6-uydan yo'llangan murojaatda Bahodir Begmatov o'zi istiqomat qiladigan ko'p qavatli uydagi xonadoni balkoni e'tiroziga qaramasdan buzilganligini bayon etgan. Manzilga borganimizda ko'pgina uy egalari hovlida o'tirishgan ekan. Atrofda esa qandaydir ishlar boshlanganini ko'rdik. Mahallamizda 2 qavatli 5 ta uy bor. Shulardan mana hozir Burtur Obod mahalla dasturiga tushganmiz. Shundan biroz ta'mirlash ishlari bo'ldi. Endi mana oldin bizlari mana 2 qavatli uylarimizda kanalizatsiya, mana bu ichimlik suvlari umuman bo'lmagan. Mana endi hozir kanalizatsiyani ham o'tkazdik, mana ichimlik suviga ham quvurlarni yotqizdik, kanalizatsiyasini quvurlarini ham yotqizdik mana. Mana endi aholi sekin-sekin mana ichimlik suv quvurlarini, kanalizatsiya quvurlarini tashlashyapti hozir. Sekin-sekin mana aholimiz Xudo xohlasa mana uy ichiga olib kirib, qat mana bu shahardagi domdagidek bo'ladi Xudo xohlasa hammasi. Domga suvni kirgizib olsak mana ko'p qavatli uylarga, mana xonadonlarimizga. Anadan keyin bu ariqlarni hammasini yopamiz. Mana bu ko'chadagi mana bu ichimlik suv hammasini yopib tashlaymiz. Bir chiroyli joy qilamiz. Odamlar o'tiradigan joy. Misol uchun kechasi dam olib o'tiradigan mana bu yerga nima tushadi mana bu. Mana bular hammasi buziladi-da, bu yerga bolalar o'yingoh quriladi mana masjidga. Mana bularni tekislaymiz surib hammasini. Mana bu hojatxona ishga kirgandan keyin uyda kiradi hammasi. Hojatxona ham, boshqasi ham hammasi. Shipirlarni almashtirib, tomlarini yangi shipirlar qo'ysa yaxshi bo'lib chakka o'tyaptida. Muammoyimiz shunda bizlari. Ko'p o'tyaptida. Momo shu sipirib anaqa qilib sal qiynalib qoldik qishda. Meni masjidlar yaxshi bo'lib obod bo'lsa, mana bu kanalizatsiyalar Xudo xohlasa mana bo'yapti. Qachon boshlandi mana shu kanalizatsiya harakati? 1 yil bo'yapti. Kuzgacha ishlashdi. Shu bilan qoldi. Ha, shu bilan qoldi. Shu tezroq masjidlarni chiroyli qilib, obod qilib anaqa qilsa, bolalar o'ynaydigan stadioni anaqasi bo'lsa, yana ham yaxshi bo'lardi. Siz ham hayron bo'lgan bo'lsangiz ajab emas.
Naq bir yildan buyon sovuq suv va kanalizatsiya quvurlarini uy ichiga olib kirish ishlari chala ahvolicha qoldirib ketilgan. Aholi ham mana shu alfozda yashashda davom etmoqda. Eng yomoni, aholining uyishqoq emasligini bilish, anglash uchun birgina irrigatsiya tarmoqlarining ahvoliga nazar solish yetarli bo'ldi. Ular hovlining xonadonlardan uzoqroq joyida o'ra qazish, ortiqcha chiqindini olisroqqa to'kishlari mumkin-ku. Lekin bu ishlarni qilish o'rniga burnining tagida axlat va chiqindi suvlar yig'ishga og'rinmayapti. Bu kabi sanitar-gigiyenik holatni yaxshilash uchun kimdir kelishi shart emas nazarimizda. Shu havodan o'zi bolasi nafas olishiga befarq bo'lgach, kimni aybdor qilasiz? Balkonni buzilgani sababi shoh ko'chada bo'lganimiz uchun domimiz orqa tomoni ko'cha tomonga qaragan. Ko'p bilasiz, ko'pincha Toshkentdan, buyoq-buyoqdan, chet eldan mana mehmonlarimiz keladi, boshqasi keladi. Endi balkonlar shunaqangi, kim nima topsa shu bilan qurib tashaganda, biriniki bilasiz endi, tushunasiz endi. Uni katta, kichkina, biri baland, biri past, bir xil bo'lmaganda, keyin bularni hammasini buzdirib, bir chiroyli qurishni maslahat beramiz hammasiga. Chiroyli. Davlat sal buzmagan hozir. Shunaqa chiroyli bo'lsin deyapmizda. Atroflarimiz ko'rib turibsiz mana. Uyishqoqlik yo'q. Mana yaqinda saylangan bo'lsa, mana hozir shu bo'yicha mana 2 oydan bir shu yashayotgan xalq bilan birma-bir gaplashyapman hozir. Yo'q, ozgina-ozgina tushunyapti, endi sekin-sekin yepga kelishyapti. Keyin xudo xolasa hammasi keladi, yepga keltiraman uni. Harakat qilyapman shunga hozir. Mana shu 1 oy 2 oy ichida chiroyli qilamiz bu yerni. Menga hozir mana shu ichkariga kirib olsa, mana shu kanalizatsiyamiz bilan ichimlik suvlari kirgizsa, keyin bu yerga traktor kirib hammasini tekislab bir chiroyli joy qilamiz. Ko'cha tomondan har bir inson chiqib tozalik qilaman deb hovlisini supurib o'tirsa, bu meni joyim deb. Undan-da chiroyli bo'lamiz. Shu birdamlik bilan, ahillik bilan ish qilsak, qarab o'tirmasdan kimdir keladi, osmondan tushadi deb. Hovlimizga endi yetib kelyapti. Mana kanalizatsiya kirsin, keyin tez-tez birdamlik salgina yo'q. Endi qildiramiz, birdamlik ham ko'paytiramiz. Aholining ko'pchilik qismi hokimiyatga va shirkatga ishonmasligini ta'kidladi. Ko'p qavatli uylardagi bu holatlar hali beri yaxshilanishi amrimahol deyishdi. Lekin oddiy til bilan aytganda, qarz ikki qo'ldan chiqadi deyishadi. Talab, unga yarasha harakat va taklif bo'lmagan joyda oldinga siljish, ijobiy o'zgarish bo'lmasligi tayin. Aholining bosh-boshdoqligi, o'z maqsadi va niyatini tegishli tartibda idoralarga yetkazmasligi, qolaversa, to'lov madaniyatining past ekanligi uyning ahvolini, odamlarning yashash sharoitini achinarli qiyofaga keltirib tashlagan desak mubolag'a bo'lmas. Mana Bo'stonliq tumanimizning Iskandar mahalla fuqarolar yig'ini hududida 5ta 2 qavatli ko'p xonadonli uylarimiz bor, mavjud. O'tgan yili Obod mahalla dasturiga tushgan va kredit mablag'lari evaziga 200 million olindi. Shu 200 million mablag' evaziga shu ko'p xonadonli uylarga temir eshiklar o'rnatildi. Akvariumlar o'rnatildi framoga oynalariga. Fasadlari, podezlari ta'mirlandi. Tomi shifer qoplamasi bilan qoplangan. Lekin hozirgi kungacha aholi tomonidan bir so'm to'langani yo'q. Shirkat majburiy badal to'lovini. Qancha qarzi? Hozirgi kunga kelib qariyb 70 milliondan oshiq. Agar shularni to'lab kelsa, kredit mablag'larini o'z vaqtida yopsak, yana qolgan ishlarni bajargan bo'lardik. Shu ishlar sabab ishlar chala qolgan. Xonadonli uylari majburiy badal to'lovini to'lamagandan keyin fuqarolik sudiga murojaat qilishga majbur bo'ladi. Fuqarolik sudi orqali undiradi, majburiy ijro orqali undiradi. Iltimos aholidan majburiy badal to'lovini to'lasa o'z vaqtida talab qilgan hamma narsasi bo'ladi. Hokimiyat vakilining gaplarini eshitdingiz. Uning gaplarida ham jon bor. 70 millionga yaqin qarzdorlik bor joyda ijobiy ishlar qilish mumkin emas. Lekin masalaning yana bir tomoni. Mana shu qarzdorliklar yuzaga kelguniga qadar shirkat va hokimiyat qayerga qaragan? Aholi qarz botqog'iga botguniga qadar nimani o'ylagan? Bu yerda mavjud ishsizlik, aholining ko'pchiligi ijarachilar ekanligi, to'lov jarayoni sustligi va qarzdorlikning yanada oshishiga sabab bo'ladi. Iskandar mahallasidagi mazkur ko'p qavatli uylar bilan bog'liq muammolar mahalla raisi va'da qilganidek, kuz oylarida ijobiy yechim topishiga umid qilib qolamiz.